Bu koreyslar nimaga bunchalik tiniq desam, gap bu yoqda ekanda. Yaponlarning sirini ochuvdim, endi navbat koreyslarning siriga. Qizlar, bu maskani prosta ishlatib ko'rishinglar kerak. Bu guruchli maska ajinlarni ham, ugurilarni ham bitta qo'ymay taradi. Agar muntazam ishlatsangiz, har qanday turdagi dog'lar va chorniy tochkalardan butunlay xalos bo'lasiz. Ko'p gapirib o'tirmasdan retseptni beraman, o'zingizlar sinab ko'rib ishonch hosil qilinglar. Guruchni yaxshilab eziltirib shu holatga kelguncha pishirib olasiz va blenderga solib maydalaysiz. Alohida idishga solib ustidan shakarsiz oddiy yogurt qo'shasiz. Yaxshilab aralashtirasiz va shunday mayin massa hosil bo'ladi. Maskamiz tayyor. Maskani har doimgidek toza yuvilgan yuzga surasiz. Bu maska oqartiradi, tiniqlashtiradi, teri to'qimalarini tiklaydi, yog' balansini tartibga soladi, yumshatadi va namlantiradi. Xullas, 1000 marta gapirgandan bir marta sinab ko'rgan yaxshi. Maska surib bo'lgach, yuzingizda 15-20 daqiqa ushlab turasiz, so'ngra iliq suv bilan yuvib tashlaysiz. Namlantiruvchi kremingizni surishni ham unutmang. Maskadan haftada 2-3 marotaba foydalansangiz bo'ladi. Qo'shimcha savolinglar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, men albatta javob beraman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni, yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qo'yishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Paka-paka.